Hammaga salom, sizlar Abduhamidov videosiga xush kelibsizlar. Men To'ru 3-versiyani Livik kartasini hali o'ynab ko'rmovdim. Mana sizlar bilan birga o'ynab olaman. Montaj boshqa narsa ham video qo'yish bilan bu faqat ham Erangel o'ynadim. Livik o'ynamadim. Mana endi Livik o'ynab ko'raman. Albatta bu bitta o'zim bo'lmayman, ukamni chaqiraman. O'yindan u hozir kiradi. Yana video olarkanmiz edi. Ha, o'zi o'shanga ham kiruvdim, bo'lmasam kirmas edim. Xo'p, hamma har doimgidek hamma tushadigan meditsina kartasiga tushaman. O'zim olib tushaman. Men bunaqa qechimay tusha qolay, ulgurmayman hozir. Marked a location. Watch out! Tomga odam tushdi, ehtiyot bo'l. Help! Voy, granata bilan tushirib qo'ydi. Bu yoqqa mana bu yerdan ko'tarib yubor mani. Manimcha bu yoqqa kelmasa kerak. Powerga ke, powerga. Yo'q, hozir tashqariga chiqib otish xato. Kimdir pritselliylar urib qo'yadi. Mana shu yerda odamlarni o'ldirganim yaxshi. Pastki etajda yurganga o'xshaydi. Pastki etajga qara. Harun bu bittasiga qochish kerak uydan. Nechta kill qildingiz? Ja xursand bo'lib o'tsan nechtadir kill qildingmi deyman. Voy emeladim. Hozir boryapman. Yoningdami yo uzoqdami? O'ldirib ham bo'ldi. Hozir qasosingni olaman de. O, lutingda yaxshi narsalar bor ekan. Voy iflos lut qilishini. Xullas, ukam mana yana qaytib mana shu yoqqa tushdi. Keyin bizni mana bu otishma bo'layotgan joyga kelyapmiz. Xo'sh, anu nima? Zombimi? Yo, odam ekan. Kimdir ham kelyapti. Ulgurmadim. Voy, просто mana bunga chalg'idim-da, bo'lmasam otardim buni. Xullas, hozir seni qaytarib yuboraman. Aka Telegramga kirib ketdi, to'xtab turing, hozir kiraman. Got it. Va qaytaraymi, qaytarmaymi? I'm. Please recall me. Got it. Xullas, ukamni qaytardim, lekin u baribir Telegramga kirgandan keyin qaytib kirganda baribir o'yin I'm recalling. uni qabul qilmadi. Boshqa match boshlasin dedi. Lekin u hozir kirib mani o'yinimni ko'rib turibdi. Afsuski o'zi yo'q. Otadi ya shunaqa payt. Ey, botlar qoniga tushib qoldimi deyman, hammasi bot. Voy men tirikligimda kuchli tushyotdi. Endi ukam narsa ketgandan keyin sekin kuchsizlar tushyapti-da. Xullas, ozgincha lutlarimni to'g'rilab olganimdan keyin hududda qolib ketdim. Endi shuni chiqish uchun yuguryapman. U ana mashina, endi mana shu yerda mashina olib chiqib ketishim manimcha tezroq bo'ladi hozir yugurganimdan ko'ra. Ham odamlar ham otishyapti, shunda hududdan chiqishim bilan o'ldirib tashlamasin. Voy, nima bu mashinani olasiz? Voy, tomga ketib qoldim. Erangilda pulli mashinada yuramiz-yu. Tezroq yuradigan nomizmi? Manga mana shu qulay. I urib keta olmay qoldim. Men hozir tushmam yerdan otaman. O'ylab qarasam bitta ham pritselim yo'q ekan. U ham meni ko'rdi. Manimcha kelganda sekin mana shu yerda chopib qolaman. Hozir qaraychi, mana uydadir balkim. Lekin shagi ham kelmay, bo'ldi, shagi kelyapti. Tashqarida ekan. Yoki oynadan tushadi hozir. Orqamdagi oynadan ekan. Bitta ham o'qim tegmadi. Bora oynadan otolmay qoldim. Hozir aptechka ursam ekan, ulguramanmi? Kelyapti уже, уже keldi. Bo'ldi, birinchisi ketdi, ikkita ekan bular. Voy, добить qilishni joni ketmadi manimcha добить qilayotganimda. O sherigi ko'taradi. Sherigi qayerda ekan endi? U pastda уже. U ham tushgandir. Uy, sherigida ледник kaska bor ekan. Manimcha ultlari ham ancha normalli ekan, прицел larim ham yo'q edi. Hamma прицел li ushlaydiganlar ham dahshat 50 taliklar. Manimcha to'ldirib oldim shakl. 6x menga misol uchun kerak emas, mana bu нормальный. Men aytgan taktika bilan o'ynasangiz aniq o'lmaysiz. Mana buni loot i narigisidan ancha yaxshi ekan, boru bunda o'zim ko'taradigan ham bor ekan. Yaxshi добить qilyapman. Snayperda tashqariga chiqib otishing. Nima qilay ekan deb turuvdim o'zim ham. Mana bu yerda odam bor ekan. Snayperda ot. O'z yaqinda-yu. Sanada bo'ldi. 3x ta И ot. kulaklab otdi. 3x ta ot dedimmi? O'chirib tur. Bu video tugadi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan keyingi videolarda albatta top 1 olishga harakat qilamiz. Mana shu Livikda yoki Erangilda boshqacha video olib chiqamiz. O'shani ko'rish uchun obuna bo'linglar. Bu video ko'pchilikka tarqalishi uchun like bosib qo'yinglar.